Aka, nima qilyapsiz? Xalqqa xizmat qilaverib aka, полный aksiyalar bomba qilib aka, tabriklagan kelyapman siz aka, 10 mingta bo'libsiz aka. Rahmat. Inomarkalarga aksiyalar qilaverib, o'zimiz Damaschi akalarimiz xalq xizmatini qilayotgan akalar xafa bo'lyapti. Bironta aksiyalaringiz bormi? Borda aka, zo'rini qilib berganmiz 9 ming so'mdan. Biz Damas, Matiz, Tigo avtomobillariga 99 ming so'mdan yog'ini alishtirib beryapmiz. Agar mashinam yangi 10 ming kilometr yuraman deganlar bo'lsa, ularga 150 ming so'mdan alishtirib beramiz. Bemalol 10 ming kilometr yuraveradi. Plomba ochib beramiz. Hozir aytgan narxlarimiz Avto 00 akkauntiga va Vodiy Proga obuna bo'lganlarga amal qiladi. Bo'ldi aka, xalq xizmati qilyapsiz aka. Yana bitta shart beraman sizga. Bitta istalgan obunachingizga hamma servislaringiz bo'yicha bepul qilib berasizmi aka? Qilib beramiz aka. Rekord natija. Bitta postimiz orqali 12 mingta obunachi kelgan. Obuna bo'lganlarga qo'shilyapmiz. Mana 1 2 3 10. Oba. Mana bizni G'olib akamiz ko'rib turgan bo'lsa, bizga aloqaga chiqing. Mana shu Farg'ona territoriyasidan bo'lsa kelsangiz, servislarni полный mutoq qilib beramiz, usta akalarimiz yoki o'zi boshqa viloyatdan bo'ladigan bo'lsa, karta tashlasangiz, shuni xizmatini kartasini to'lov qilib tashlab beradi akamiz Muji. Ustaxonani manzili chap qo'limda o'ram bor. O'ramdan o'ngga shuni yurganingizdan keyin 200 metrdan keyin o'ng qo'lda Avto 0010 ustaxonasi keladi. Videoni tezda eng yaqin do'stlarga yuborib qo'yasizlar.